Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga klubnikadan tort pişirib ketaman. Qanaqa qilib qilganimni, kremlarni, korjlarni barin qanaqa qilganimni men sizlarga barin so'lab va ko'rsatib ketaman. Birinchi munda biz krem shanti yasaymiz, keyin korj. Korj yasağından keyin men 1 kilo bugün aldım klubnika, klubnikanı koyamız. Bek güzel, bek çıraylı, bek tatlı buladı bu bizning tortımız. Korjigi üçün kerak buladı şeker, süt, may, un, krahmal, 4-5 tuxum. Razrihlitel. Mana birinchi krem shantini yasay boshlaymiz. 1 chashkaga aldık sütni i 1 chashkaga krem shanti qo'yamiz. Krem shanti bizning bozorlarda sotiladi. Tatlı sotilgan drojilar sotiladigan yerda bozorda sotiladi 100 gram 100 gramdan. Men shunaqadan qilaman kremimni. Buna ko'rganingizdagidek nindi qo'yi güzel bo'ldi bu bizning kremimiz. Bik tiz tayyor bo'ladi. Buni aylantirish kerak bo'ladi. 5-10 minut. Hozir korjin tayyorlay boshlaymiz. Kremimizni xolodilnikka olib qo'ydik. Buning uchun biz 4 ta tuxum aldik. Korj uchun 1 chashka shakar. Barın güzel çıraylı aralaştıramız. Appaq bolğancı. Keyin koşamın meminde. Mina vanilinni koştum. Hazır vanilinni koşkandan keyin kofeinli şaşkı dolu bulmağanna ösimlik mayın koydum. Hazır barın seti arqalı ötkaramın. Bu razrihlitel bir kaşık desertni. Mında 3 kaşık desertni. Krahmal kartoshkaniki. Hazır bunda bir chashka mana shunday to'li uni bizni qo'yamiz. Güzel chiroyli aralashtirib, keyin dumalak pasudimizga moyni sürüp, anga qo'yib pishirishga qo'yamiz. Mana ko'rganingizdagidek nindi güzel chiroyli. Uni bizni qo'ygandan keyin blender bilan aylantirish kerak. To'g'il. Mana hazır bizning korjimiz tayyor. Pasudimizga qo'yamiz da 170 gradusda 20 minutgacha korjimizni pishiramiz. Bu bek güzel, bek chiroyli pishadi. Mana men o'zi chiqardim. Chiqargandan keyin sovundirish kerak bo'ladi. Sovundirgandan keyin ikkiga biz bo'lamiz, ochamiz. Keyin ishga yana bir chashka yiliq süt kerak bo'ladi. Unga azgina shakarni qo'shib, korjimizga azgina shunaqa qo'yib chiqamiz sutni. Ikkisini ham masina cho'q qo'ysangiz bo'lmaydi. Azroq qo'yqiz. Keyin kremimiz bizning o'zi xolodilnikda turdi. Mana nindi go'zal chiroy qatdi. Hozir barin yoyib, keyin klubnikamizni ustuna dizabiz, chiroyli dizib. İkinci korjigimiz kesilgani bilan üstün keyin yabib, xolodilnikka olib qo'yamiz. Bu bek güzel, bek chiroyli bo'ladi. Bu oddiy pishirilgan o'zimizgagina yeyishga. Bugun bizda hech qanaqa bayram yo'q. Qo'lim unutmasin deyip pishirilgan bu bizning tortimiz. O'zi biz pishirilgani o'zimizga bek yoqadi. Chem magazinlardan sotib olgancha. Mana men hozir klubnikamni qo'yib bitirdim, kremimni ustiga yopdim. Hozir korjim bilan ustun yopib, qolgan kremlarimni sürüp i klubnikamni qo'yib, xolodilnigimga olib qo'yaman. Tunsin uchun. Bik güzel, bik çıraylı bula bu kremimiz. İndi bu tortni
ballar yese de buladı. Bunda hiç anaka kimya anakalar hiç anakalar yok bunda. Bari naturalni produktadan kılıngan tortabız bu bizden. Men sizlerine bari kızını da çakraman YouTube kanalımda Sultan Süleyman taomlarına keligiz, körigiz, abuna bolugiz, layık koyugiz. Un kolumnun yanında anda akoşka bar. Akoşkına koysağız YouTube TV yazılgan kanalıma kiresiz. Men hazır alıp koydum tortumnu kala denligime. Кешіресіз, үзірлер, бұл вақытта біздің светіміз болмады. Әзгіне кремім үріді, күн ісік болғанға. Лекен бар бір гүзел, чырайлы шықты менім тортым. Мен тілеймін барығызға да яқымлы штаха. Сау, саламат болығыз.